toshkentdagi ellik birinchi manzil koloniya boshlig'i anvar valiyev ozodlik maqolalaridan so'ng ishdan olindi tafsilotlar bilan mehribon toshkentdagi ellik birinchi manzil koloniya boshlig'i anvar valiyev ozodlik maqolalaridan so'ng ishdan olingan uning o'rniga jazoni ijro etish bosh boshqarmasining jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i mayor husniddin ubaydullayev tayinlangan bu haqda ozodlikka yigirma yettinchi avgust kuni ellik birinchi manzil koloniya mahkumlaridan biri ismini ochiqlamaslik sharti bilan xabar qildi ozodlikda maqola chiqmaguncha hamma narsa yopiqligicha qolayotgandi olimjon abdullayev rossiyaga qochib ketganiga uch hafta bo'lganda ham hech qanday chora ko'rilmagandi ozod bu yözgeç, haqda yozgach maxsus prokuratura tekshiruv boshladi valiyevni ishidan olib tashlashdi o'rniga guindagi bo'lim boshlig'i ubaydullayevni olib kelishdi dedi xavfsizlik sabab ismini ochiqlamaslikni so'ragan mahkum ellik birinchi manzil koloniyada boshliq o'zgarganini koloniya mulozimlari ham tasdiqladi ozodlik o'n uchinchi avgust kuni ellik birinchi manzil koloniyada jazo o'tayotgan qirq uch yashar mahkum olimjon abdullayev majburiy mehnatdan bezib qochib ketgani haqida yozgandi o'zbekiston ichki ishlar vazirligi saytida e'lon qilingan jazoni ijro etish bosh boshqarmasi rasmiy ma'lumotida mahkum abdullayevning koloniyadan qochib ketgani tasdiqlanadi biroq jazoni ijro etish bosh boshqarmasi mahkumning majburiy mehnatga jalb qilingani haqidagi iddolarni izohlamagan ellik birinchi son manzil koloniyasida jazo muddatini o'tagan mahkum abdullayev jazo o'tash tartibi va shartlariga jamiyatda qabul qilingan xulq atvor qoidalariga to'liq amal qilib kelganligi sababli muassasa rahbariyati va xodimlari tomonidan e'tirozlar bildirilmagan jazoni o'tash davrida unga nisbatan intizomiy ta'sir choralari qo'llanilmagan barcha mahkumlar kabi mahkum abdullayev ham foydali mehnatga jalb etilgan va ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma oltinchi iyul kuni shartnoma obyektidan boshimchalik bilan noma'lum tomonga ketib qolgan hozirgi kunda unga nisbatan qidiruv e'lon qilinib ushlash choralari ko'rilgan deyiladi jazoni ijro etish bosh boshqarmasi rasmiy ma'lumotida yigirma yetti avgust kuni ozodlikka ma'lum bo'lishicha rossiyaga qochib ketgani aytilayotgan mahkum olimjon abdullayev hanuz ushlanmagan ayni paytda ellik birinchi manzil koloniyaning yigirma yettinchi avgust kuni ozodlik suhbatlashgan mahkumlari bu voqeadan so'ng o'zlariga nisbatan tazyiq kuchayganidan ham shikoyat qilishdi boshliqlar koloniya ichkarisidagi ma'lumotlar yana matbuotga olib chiqilmasligi uchun choralarni kuchaytirdi doimiy ravishda tintuvlar o'tkazilyapti telefonlar titkilanib kontaktlar tekshirilmoqda mahkumlarga taziyiq kamida bitta mahkumni turli bahona bilan zonaga qaytarib yuborishdi ikkita uchta mahkum izolyatorga tashlandi izolyatorga tashlanganlardan biri soqolini olmagani uchun jazolandi u soqolini oldirishga pul topa olmagan ekan dedi yana bir mahkum anonim qolish sharti bilan mahkumlarning ushbu iddolarini ellik birinchi manzil koloniyaning yangi rahbariyati hech bir ko'rinishda izohlamadi